Yurt ishqi dostoni. Priyax tog' domonida mislsiz bog' bor edi. U bog'larning bag'rida nurli qishloq bor edi. Shotirotlik ulusning ko'ngli bundan shod edi. Negaki ular suygan manzili obod edi. Elning moli hisobsiz qirga chiqib ketardi. Ikki kechayu kunduz yo'lni bosib o'tardi. Tog' begisi Muxtor Kal olov bo'lib yonardi. Odamlari donishmand tong otmay uyg'onardi. Hayot go'zal, ulusning bundan ko'ngli to'q edi. Qalblarida zarracha dardu g'ubor yo'q edi. Bir burda non topishsa bo'lishib yer edilar. Odam zoti odamga g'animat der edilar. Erta bahordan chiqib tog'larni bog' qilishar. Bog'da hikmat ko'pligin qishloq ahli bilishar. Havas qilib yashardi ko'rganlaru bilganlar. O'sha eldek bo'lishni orzu qilib yurganlar. O'tib ketdi zamonlar, qancha davru davronlar. Men ham o'sha el bilan ulg'ayganman yoronlar. Keyin yillar adashdi, boyvachchalar talashdi. Odamlar bir-biriga dushman bo'lib qarashdi. Polvonlari bor edi, elda nomus or edi. So'nggi paytda ularning borligi bekor edi. Bog' yaratmay kimningdir bog'lariga borishdi. Polvonlarim qartaygan chollar bilan olishdi. O'z qavmini unutdi. Vahshiylashib qolganlar otasi-yu onasin qarg'ishini olganlar. Polvon degan ulug' nom yer birla bo'ldi yakson. Onalar ko'z yoshidan larzaga tushdi osmon. Falakdan nido keldi, dardi bedavo keldi. Tog'liqlarning boshiga eng og'ir balo keldi. Surgun qilindi ular, bag'ri tilindi ular. Tuprog'idan bir kunda guldek yulindi ular. Qolib ketdi Priyax tog', dil qonini ichgan bog'. Bobolarim kulbasi vayron bo'ldi o'sha chog'. Oy ulusni kuzatdi, bukrini go'r tuzatdi. Yo'qsizlar vatanni xoinlarga uzatdi. Qo'ldan chiqib ketganni tutib bo'lmas dedilar. Qozilar ham poraxo'r, adolatsiz edilar. Yondi qishloq, bobomning kulbasi olov oldi. Borliq kulga aylanib to'rt tomonni yov oldi. Otam vatan ishqini yuragida yashirdi. O'lim bilan olishgach uni menga oshirdi. Endi mening kulbamda tunlar chiroq o'chmaydi. Xoinlar ko'chib ketdi, ammo vatan ko'chmaydi. Lolazorim Shotirot otamning armonlari, bobolarimning surgan osuda davronlari. Bilgan bilar falakning charxi qachon buzilgan. Ho'kizlarning arqoni nima uchun uzilgan. Yer yuzidan yo'qolsin nodonlikning balosi. Dostonimning olamga ezgulik muddaosi. Bobolarni yod etib
ishqimni cho'qqa tutdim, o't ichida o'zimning borligimni unutdim. Vatan bir parcha yerdan yurakka rang olarkan, borgan sari odamzod uning qadrin bilarkan. Ey jo'ralar, kim o'ylab ko'rgan shunday zamonni? Bugun dunyo biladi tinchligi bor qo'rg'onni. Adolatning bayrog'i qalbimizda qadalgan, yer yuzida tengi yo'q O'zbekiston yaralgan. Olovlanib yashaylik, ko'ngli ilisin elni, yoshlar o'rganib olsin dunyodagi bor tilni. Vatan so'zi yurakning qatida bo'lsin doim, hech bandani vatansiz yaratmasin Xudoyim. Orzularu armonlar ko'kka cho'zaversin bo'y, tinchlik so'zin dunyoning peshtoqida ilib qo'y. Onalarning ko'z yoshi behudaga oqmasin, noshukurlar boylikning hajrida o't yoqmasin. Yaratgan barchamizga rizqni bo'lgan barobar, Iskandar Zulqaynar yig'di tengsiz simuzar. O'lgan kuni tobutda kaftini ochib ketdi, yig'gan mol mulkidan go'yo u qochib ketdi. Ey yaratgan, o'zing ber har bandaga omonlik, jazosini olarkan kim qilsa gar yomonlik. Barcha balo qazolar yer yuzidan yo'qolsin, omadi chopmaganlar otadan duo olsin. Onalar xokpoyin tavof qilib yursinlar, hikmat o'sha tuproqda borligini bilsinlar. Odamzodning amoli qushdek uchib borarkan, vatanga bo'lgan ishqu muhabbati qolarkan. Vatanga bo'lgan ishqu muhabbati qolarkan.